Sizlarga Gentrani virusli muammosini ko'rsataman. Qaranglar. Konditsioner yoqamiz. Taxometrga qaranglar. Ketdi. Ko'rasizlar, a? Mana shunaqasiga o'ynab yuraveradi. Konditsioner yoqqaninglarda bo'ladi. Shu muammosini hozir через programma hal qilib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hozir buni tayyor bo'lgan holatini ham qo'yamiz. Bu заслонка dan emas. Boyagi Gentramizni ham programmalarini tayyorlab yozib bo'ldik. Endi bitta taxometrga e'tibor beramiz. Yaqinlashtiramiz taxometr. Konditsioner yoqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Taxometr qaranglar idealligini, turishini bitta gaz bosamiz. Ideal bo'ldi. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ishlarni sifatli darajada qilib beramiz.